Xonemon gulasalining foydali tomonlari. Asabni tinchlantiradi va bosh og'rig'idan davolaydi. Organizmdagi metabolizmni kuchaytirib berib, testosteronni oshirib beradi. Erkaklik quvvatini mustahkamlaydi. Yurak urishini ham yaxshilaydi, qon bosimini me'yorlashtiradi. Juda ham zo'r, holatni zo'r ishi. 100% tabiiy va 100% halol mahsulot. Ustimizdan tilla sofoshirsa ham, agar buni foydasi bo'lmaydigan bo'lsa, sizlarga hech qachon yetkazdirmaymiz. Alloh taolo Qur'oni Karimda maqtalgan bu asal biz mu'minlarga shifo. Immunitetni kuchaytiradi. Shu narsa menga. Yaxshi foyda qildi ajoyib buyrak og'rig'iga. Prostatit kasalliklari, adenoma kasalliklarida, saraton kasalliklarida inshaalloh foydasi juda ham zo'r. Ayollarda esa turli xil shamollashlarda shifo bo'la oladi. Tashqariga kechalari chiqib bezovta bo'lishlar yo'qoldi. Urushib baqir chaqir bo'lib ketardi. Hozir yo'q, yaxshiman. Xonimon asallari foydalanishlarini tavsiya qilamiz. Ma'qulmi? Ma'qul. Xonimon asal va tabiiy giyohlar uyg'unligi.